tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz bundan keyin. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Chunki tadbirkorlarni bu yerda bir qo'llab-quvvatlash, siz chiqarayotgan farmonlar, qarorlar ijrosini ta'minlash nihoyatda sust darajada olib boryapti. Bizni tadbirkorlik yo'limizga umuman to'siqlar ko'payib ketdi. Tuman hokimining 2023-yil 17-mart kunga chiqarilgan qarorida viloyat qishloq ichimlik suv ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyatning mulki bo'lmagan, hujjatlarsiz ishlatilayotgan suv bino inshootlari suv ta'minotiga o'tkazilsin degan qarori chiqqan. Lekin hozirgi kunda shu tuman hokimining qarori ijrosi ta'minlanmay turib, kimlardir buyrug'i bilan to'liq ta'minlanmagan, ishchi guruh tomonidan o'rganib chiqilmagan bu holat. Dalolatnoma asosida qabul qilib qabul qilish dalolatnomasi asosida qabul qilinmagan. Bizni katastrlar bizni qo'limizda turibdi. Haqiqiy mulk egasi degan huquq berilgan, lekin o'shanda ham mana tuman hokimiga necha marotaba murojaat qildik, qabullariga bordik, lekin ishimiz hal bo'lmayapti. Mana shu holatda to'xtab qolyapmiz. Mana qabul bugun soat 3ga qabul qilaman deb deyishgan edi, lekin mana soat 3 bo'ldi, 3da ham bizni qabul qilib nima qilishgani yo'q. Bu borada mana suv ta'minotiga men aloqa xati bilan chiqqanman. Aloqa xati bilan chiqib, tuman hokimining qarori bajarilmaganligi, ishchi guruh tomonidan o'rganilmaganligi, hozir yuqoridagilardan kelib chiqib To'raqo'rg'on tumanida joylashgan jamiyat balansidagi mavjud bo'lgan bino inshootlarni belgilangan tartibda ishchi guruh xulosasiga asosan debitorlik, kreditorlik qarzlari bilan bizni balansdagi mulklarda balans qiymatini to'lovini amalga oshirishda o'sha belgilangan tartibda qabul qilib olishni ta'kidlab xat bilan chiqqanman. Meni xatimga mana bunday javob xati bo'lgan. Bu javob xatidan men umuman qoniqqanim yo'q. Javob xatida yozyapti. Javob xatida 3 milliard 300 million qarzdorligi, ertakadan qarzdorligi borligini qo'shib o'tyapti. 24-yil aprel oyida deyapti, nimada tuman hokimining yig'ilish zalida shu mana shu 23-yil 17-martdagi qarorni bajarilishini menga yuklagan deyapti. Qarorni bajarilishini sizga yuklamaydi o'rtoq Nuriddinov. Qarorni bajarilishini ijrosini ta'minlash o'sha yuqoridan qilingan ishchi guruh tomonidan bajarilishi kerak edi. Lekin tuman hokimining qarori bajarilmagan. Bundan oldingi hokim Mansurov Ahrorjonning oldiga kirganimda, Mansurov Ahrorjon men qishloq ichimlik suv ta'minotini mulki bo'lmagan deb chiqarganman qarorni. Sizning mulkingiz ichiga kirishi mumkin emas. Men ham yuristman degan edi. Lekin hozirgi mana bu undan keyingi hokim bilmadim qanaqangi nima qilyapti. Biz mulkimizni qo'limizda kadastr turibdi. Kadastrda men 13-yanvar kuni olgan ma'lumotnomam bor. O'sha ma'lumotnomada ham seni mulking deb ko'rsatib o'tyapti. Lekin bu qaror bajarmay turib mulkimizga daxl qilib, noqonuniy suv ta'minoti tomonidan noqonuniy nima qilyapti-da, 3 milliard 300 million o'sha paytda qarzdorligimiz bo'lsa, hozir ertakadan men aksiverka oldim, 4 milliard 100 million, 800 million yana qarzdorlik bizga qo'shilyapti. Bu yerda o'rganib chiqildi, mana tuman hokimining rahbari bilan o'rganib chiqildi. Hop. Budjet tashkilotlaridan hozir 2 milliard 800 million debitorligimiz bor. Aholidan 5 milliard, 8 milliard atrofida biz hozir debitorligimiz bor. Agar shu debitorliklarimizni olganimizda ertakadan bo'lgan qarzdorligimizni to'lardik, to'lab berardik. Harakatimiz bor edi shunga. Lekin mana hozir Pop tumani, Kosonsoy tumani, Yangiqo'rg'on tumani, Norin tumani, Uchortoq tumani hammasi 100% ishlab yotibdi. Lekin bitta mana shu To'raqo'rg'on tumanimizda mana shu holat. Mana shunga hurmatli Shavkat Miromonovich, shunga o'zingiz baho berib, o'zingiz mana shu holatni bartaraf etishda bizga yordam berishingizni so'rayman.